Markaziy Osiyoga yaqin kelajakdagi xavf, tahdid qayerdan keladi? G'arbdanmi, Xitoydanmi, yo Rossiyadanmi? Xavf, xatar va tahdidlar masalasi juda keng qamrovli mavzu. Bugun Markaziy Osiyoga qashshoqlik, ishsizlik, ekologik muammolar katta xavf. Ulardan ham yirigi katta derjavalar, Rossiya, AQSh va Xitoy o'rtasidagi mintaqaga ega chiqish uchun raqobat kurashlari. Ayni raqobat Markaziy Osiyo kelajagi uchun katta xatardir. O'z vaqtida Afg'onistonda ham katta davlatlar, aniqrog'i SSR va AQSh o'rtasidagi raqobat fuqarolar urushini keltirib chiqargan edi. Bugun esa Markaziy Osiyoning qolgan davlatlari uzra qora bulutlar suzib yuribdi. 2020 yili Rossiya va Xitoy bilan Markaziy Osiyo uchun raqobatlashishni istamasligini mintaqaga tashrif buyurgan AQSh davlat kotibi aytgan edi. Ammo Rossiya Ukrainada urush boshlaganidan ko'p o'tmay, AQSh ham Markaziy Osiyo davlatlari suverenitetini dastaklash bahonasida yana katta o'yinga qo'shildi. Ammo bu o'yinda hozircha Moskva va Pekinning qo'li baland. Markaziy Osiyo amalda boshi berk ko'chiga kirib qolgan. Jo'g'rafiyaga qaralsa, mintaqa Rossiya va Xitoyning o'rtasida buyuk davlatlar siyosati markazida joylashgan. Markaziy Osiyoning ikki tarafida joylashgan ikkita buyuk davlat, Rossiya va Xitoy qaysidir ma'noda o'zaro murosa yo'lini tanlagan. Ular asosan G'arb bilan ziddiyatga o'rlashib qolgan. Markaziy Osiyo foydalanishni istayotgan yoki foydalanayotgan ko'p vektorli yondashuvni ushbu kontekstda amalga oshirish juda qiyin. G'arbda hech kim mintaqa Xitoy va Rossiya bilan munosabatlarini bas qilishini kutib o'tirgani yo'q. Buning iloji yo'qligi tushunarli. Markaziy Osiyo Yevrosiyo superkontinenti yuragi sanaladi va Moskva, Pekin, Vashington uchun ham mazkur mintaqa bilan munosabatlar muhim o'rin tutadi. Bu yil C5+1 sammitida AQSh prezidenti va Markaziy Osiyoning barcha 5 davlat rahbarlarining ilk uchrashuvi bo'lganligi bilan ajralib turadi. C5+1 formatining o'zi yangilik emas. Deyarli 10 yildan beri Markaziy Osiyo davlatlari tashqi ishlar vazirlari va AQSh davlat kotibi ushbu format doirasida uchrashib keladi. Nega bu safar mazkur uchrashuv prezidentlar darajasida o'tkazilmoqda? Qo'shma Shtatlar nihoyat Markaziy Osiyo bo'yicha jiddiy strategiyaga muhtojligini tushundi. Ilgari siyosat asosan Afg'oniston yoki boshqa muammolar nuqtai nazaridan ko'rib chiqilar edi. AQSh strategiyasi go'yo Afg'oniston strategiyasiga shunchaki qo'shimcha bo'lib, Markaziy Osiyoga qaratilmagandek edi. Ukrainadagi urush bu mintaqaning naqadar muhimligini ko'rsatdi. AQSh oxirgi 2 yil ichida duch kelgan ikkita eng muhim tashqi siyosat muammosi Afg'oniston va Ukrainadagi urush haqida gap ketganda, Markaziy Osiyo ikkalasining markazida ekanini unutmaslik kerak. May oyida Xitoy rahbari Si Szinpin Xitoy Markaziy Osiyo birinchi sammitida Markaziy Osiyo davlatlarining 5 yetakchisini qabul qildi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin 2022 yil oktyabr oyida Ostona shahrida tarixda birinchi bo'lib o'tgan Rossiya Markaziy Osiyo sammiti doirasida 5 davlat rahbari bilan uchrashgan edi. Hozir mintaqada haqiqatan ham qiziq davr, chunki biz ko'p qutbli tizimdamiz. Demak, mintaqaviy kuchlar ko'proq ta'sirga ega. Afg'onistondagi urush paytida Markaziy Osiyoga ko'pchilik AQSh-Rossiya raqobati prizmasidan qaragan edi. Endi biz Xitoy va Rossiya o'rtasidagi raqobat prizmasidan Markaziy Osiyo haqida gapiryapmiz. Bu davlatlar doimo mintaqadagi muloqot ishtirokchilari bo'lib qoladi. Ammo muhokamalarda Xitoy va Rossiya hukmronligiga juda ko'p e'tibor qaratilmoqda. Ochiq tan olish kerak. Mintaqamizda hukmronlik qilmoqchi bo'lgan har bir davlatning o'ziga xos xavfi bor. Keling, ularni tahlil qilib ko'rishga intilaylik. 1990 yillarining boshida Markaziy Osiyo Rossiya uchun poyezddan uzilib qo'yilgan vagonga o'xshardi. Ammo bugun Kreml bu vagonni eshelonga qattiq bog'lashga urinayapti. Chunki 90 yillarning boshida Moskva eyforiyaga berilib, G'arbga yuz burgan. G'arb bizni ochiq qarshi oladi, NATO va Yevroittifoqqa zudlik bilan qabul qiladi degan o'y xayolda edi. Ammo aksi bo'ldi. Korrupsiya va jinoyatchilik avj olgan Rossiyani hech kim bag'rini ochib kutib olmadi. Vladimir Putin hokimiyat tepasiga kelgach, Rossiyaning avvalgi qudrati va mavqeini tiklashga qaror qildi. Birinchi navbatda sobiq Sovet respublikalari, shu jumladan Markaziy Osiyoni o'zining hayotiy strategik manfaatlari hududi deb e'lon qildi. Bu yo'lda siyosiy va iqtisodiy vositalardan foydalanishga urinayapti. Ochig'ini aytganda, Markaziy Osiyoning iqtisodiy qiymati Rossiya uchun u qadar baland emas. Eng asosiysi, energiya resurslari tranziti uchun manfaatdor. Moskvaning mintaqadagi bosh maqsadi o'z manfaatlari doirasini yaratish, sobiq Sovet respublikalarini o'z malayiga aylantirish, imkoni boricha tashqi aktorlar birinchi navbatda AQSh ta'sir doirasini kamaytirishga erishish. Bu siyosatda Qozog'iston va O'zbekiston bilan munosabatlar alohida o'rin egallaydi. Ammo bir narsani unutmaslik kerak. O'tgan asrning oxirida amerikalik siyosatshunos
Zbigniew Bjezinski yozganidek, Rossiya mintaqani tashqi kuchlar uchun butkul yopishga siyosiy jihatdan o'ta zaiflik qiladi. Mazkur hududlarni faqat o'z kuchi bilan o'zlashtirish uchun o'ta qashshoqlik qiladi. 21-asrda ham vaziyat deyarli o'zgarmadi. Rossiyaning Markaziy Osiyodagi manfaatlari, birinchidan uning mintaqada ta'sirini saqlab qolishga intilishi, sobiq Sovet makoni qoldiqlarini o'z panohida ushlab turishi bilan izohlanadi. Bu bilan jahonda bo'lmasa-da, Yevrosiyodagi derjava nomini tasdiqlashlariga erishishni istaydi. Bunday iddaolar Kreml tashqi siyosatining eng asosiy motivatsiyalaridan biri sanaladi. Dunyoning har bir nuqtasida yo'qolib borayotgan ta'siri sababli Moskva bu kasallikka chalingan. Bu o'rinda sobiq Sovet respublikalari Kreml yetakchiligiga da'vogarlik qilayotgan dunyoning yagona qismi, ammo u ham liqillab qolgan. Ikkinchidan, Rossiya manfaatlari o'ziga moyil va u bilan munosabatlarni rivojlantirishga tayyor rejimlarni saqlab qolish va dastaklashni talab etadi. Bu vazifalarni uddalash ham tobora murakkablashib bormoqda. Ayniqsa Rossiyadagi qator siyosatchilarning Qozog'iston va O'zbekiston kabi Markaziy Osiyo respublikalarini Ukraina mag'lub etilgandan keyin qo'shib olishga qaratilgan bayonotlari bu davlatlardagi aholini tashvishga solib qo'ydi. Boz ustiga Markaziy Osiyo davlatlarining tashqi siyosati ko'p qutbliligi bilan ajralib turadi. Faqat Rossiyaga qarab siyosat yuritish yo'nalishi allaqachon barbod bo'lgan. Turkmaniston boshidan o'zining tashqi siyosiy neutralitetini e'lon qilib, Rossiyaga chaqiriq tashlab qo'ygan. Uchinchidan, Rossiya Markaziy Osiyoda tashqi kuchlar birinchi navbatda Qo'shma Shtatlar ta'sirini oshishiga yo'l qo'ymaslikka intilmoqda. Tashqi aktorlarning faolligini to'xtata olmasligini tushungan Kreml, AQSh va Xitoy kabi davlatlar bilan raqobat va sheriklikda muvozanatni topishga intilyapti. Xitoy ekspansiyasi avvalo iqtisodiy va moliyaviy intilishlar bilan cheklanadi. Xitoy o'zini Markaziy Osiyo bilan bog'laydigan ko'p tarmoqli transport va energetika infratuzilmalarini yaratishga ko'maklashyapti. Ayni vaqtda o'ziga g'arbiy, ya'ni Yevropa yo'nalishi uchun yo'l ochishga kirishgan. Demak, Pekin Rus maydonida Markaziy Osiyo bilan munosabatlarini rivojlantirishga intilayotgan bo'lsa, Rossiya ham mintaqaviy infratuzilmalarni yaratishga da'vogarlik qilmoqda. Xitoy chaqirig'iga javoban Rossiya Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi va kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti kabi integratsiya loyihalari orqali mintaqa bilan bog'lanib turibdi. Rossiya Ukraina urushi bilan mashg'ul bo'lib turgani sababidan janubiy chegaralarida beqarorlik bo'lishini istamaydi. Ya'ni Moskva Markaziy Osiyoni janubiy sarhadlari deb biladi. Biroq ular o'rtasida kelajakda suv yoki hududlar deb nizolar chiqsa, ularni to'xtatish bahonasida o'z armiyasini olib kiradi. Bu esa Markaziy Osiyoning suverenitetiga bevosita tahdid demakdir. Ammo Xitoy namoyishkorona ravishda Markaziy Osiyo davlatlarining ichki ishlariga aralashishdan bosh tortadi. Pekin bu davlatlarda kim hokimiyat tepasiga kelmasin, qudratli qo'shnisi Rossiya bilan janjallashib qolishni istamaydi. Xitoyning Markaziy Osiyoda o'sib borayotgan ishtiroki Rossiyaning iqtisodiy faolligini tormozlab qo'ydi. Ammo Kremlda buni muqarrar hodisa deb qabul qilishadi. Ular fikricha, Markaziy Osiyo bu ikki qudratli davlatning sheriklikdagi hududi. Bu hamkorlikning ramzi esa Shanghay hamkorlik tashkiloti. Xitoy bilan o'yin qoidalarini kelishib olgan Rossiya AQShga uning mintaqadagi ta'sirini cheklash maqsadida keskin qarshilik ko'rsatyapti. Rossiya til va migratsiya tufayli uzoq vaqt davomida ta'lim, madaniyat va ommaviy axborot vositalari sohasida Xitoyga qaraganda kattaroq ta'sirga ega bo'ladi. Rossiyada Markaziy Osiyodan juda ko'p muhojir ishlaydi. Hozir esa Rossiya juda qiyin ahvolda. U urushda qatnashgan yoki halok bo'lgan ko'plab erkaklarini yo'qotdi. Bu Markaziy Osiyolik muhojirlarni Rossiya uchun yanada kerakli qilib qo'yadi va mintaqani Moskva bilan yana yaqinroq qiladi. Biroq Rossiyada bosh ko'tarayotgan shovinizm va millatchilik Markaziy Osiyoga katta xavf. Haqiqatan ham bir necha yillardan beri ko'proq Qozog'iston rossiyalik siyosatchilarining nishoniga aylanib qolgan edi. Ular Qozog'istonni informatsion xurujlar va do'q popsalar orqali qo'rqitib, nodo'stona muhit yaratib kelgan. Buni men so'nggi yillarda Rossiyada neo-imperiyachilik kayfiyati kuchaygani bilan bog'lagan bo'lardim. Rossiyada tobora eski shonli kunlarini qumsayotgan siyosatchilar kuchayib, neo-imperiyachilik g'oyalari avj oldi. Rossiya sobiq Sovet makonidagi respublikalar Rossiyaning ta'sir doirasida qolishi kerak degan g'oyani tarqataverdi. Bu shunday ko'rinishga aylandiki, ko'plab ekspertlar buni tahdid sifatida ko'ra boshladi. Albatta, O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikiston Rossiya bilan chegaradosh emas. Shu sababdan Qozog'iston birinchi nishonga aylandi. Qolaversa, Qozog'iston Rossiya bilan quruqlikdagi eng uzun chegaraga ega. Shu sababdan ham Qozog'iston Rossiyaning tazyiqlariga ochiq davlat hisoblanadi. AQShning Markaziy Osiyodagi strategiyasi sobiq Sovet respublikalari, jumladan Markaziy Osiyo mustaqilligi, hududiy yaxlitligi,
va suverenitetini qo'llab-quvvatlash, mintaqaviy barqarorlikni ta'minlash, mojarolarning oldini olish, shuningdek, jamiyatni demokratlashtirish va iqtisodiy taraqqiyotga ko'maklashishdan iborat. Bu strategik vazifalarni Rossiyaga chaqiriq deb baholash mumkin. Chunki bu o'rinda suverenitet Markaziy Osiyo mamlakatlarini sobiq metropoliyadan katta mustaqilligini anglatsa, demokratlashtirish esa g'arb modellariga yaqin siyosiy tizimlar yaratishni ko'zda tutadi. AQSh mahalliy iqtisodiyotlarni isloh qilishga yordam bermoqda. Modernizatsiyaga muhtoj Rossiyaning o'zi esa cheklangan miqyosda ko'mak berishi mumkin. Biroq Markaziy Osiyo rejimlari Rossiyaga qattiq suyanganlari bois, AQShni esa mintaqaga demokratiya yoyishni istaganligi sababli rejimlar AQShni o'ziga xatar deb biladi. Katta yaqin sharq siyosatini davom ettirayotgan Washington mabodo mintaqada hukmronlik o'rnatmoqchi bo'lsa, albatta yaqin sharq va Afrikada bo'lgani kabi Markaziy Osiyo mamlakatlari hukmdorlarini ham ag'darishga, ular o'rniga o'z malaylarini tayinlashga urinadi. Boshqa tomondan IShID loyihasi bevosita AQShga tegishli. Agar ular Rossiya va Xitoy bilan zimdan kurashmoqchi bo'lsa, Afg'onistondagi sokin IShIDchilarni uyg'otadi. Yoki Washingtonning qo'li bilan Tayvan-Xitoy urushi boshlansa, bu Xinjiangda ham mustaqillik uchun kurash boshlanishiga sabab bo'lishi mumkin. AQSh Xitoyning o'sib borayotgan qudratidan xavotirda. Shuning uchun Markaziy Osiyoda ham, Yevropada ham bir makon bir yo'l tashabbuslari loyihasiga nisbatan muammo yaratadi. Gap shundaki, Xitoy bu mintaqani Yevropa va Yaqin Sharqqa yo'l sifatida ko'radi. Ilgari Xitoyning bir makon bir yo'l konsepsiyasi asosan Qozog'iston, keyin esa Rossiya, Ukraina va Belarus orqali Yevropa bilan bog'lanishga qaratilgan edi. Ukraina ushbu loyihaning muhim markazi edi. Keyin 2014-yil voqealari sodir bo'ldi. Natijada ular Belarusga ko'chib o'tishdi. Ammo 2020-yilda soxta saylovlar ayblovlari ortidan Belarusda davlat to'ntarishiga urinish sodir bo'ldi. Belarus ham Rossiyaning orbitasiga tushdi. Shunday ekan, endi Xitoyning Yevropaga kirishi uchun Rossiya, Ukraina yoki Belarusdan foydalanishi qiyin bo'ladi. Rossiya va AQSh energetik o'yinlar ham katta tahdid. Qo'shma Shtatlar uzoq vaqtdan beri Markaziy Osiyoning energetika sektoriga yirik sarmoyador bo'lib kelgan va hozir ham shunday. Hozir Markaziy Osiyoning Kaspiy dengizi orqali G'arbga ko'proq neft va gaz eksport qilishiga yordam berish masalasi muhokama qilinmoqda. Chunki Yevropa Rossiyadan gaz sotib olishini to'xtatdi va muqobil manbalarga qiziqish bildirmoqda. Transkaspiy quvurlari Bokuga va u yerdan mavjud neft va gaz quvurlariga ulanish kerak. Lekin Xitoy ham Boku bilan bog'lanishdan manfaatdor. Shu bois gaz sharqqa ketadimi yoki g'arbgami degan raqobat bo'lishi mumkin. Rossiya esa Qozog'iston va O'zbekiston orqali Xitoy, Pokiston va Janubiy Osiyo bozorlariga gaz quvurlari o'tkazishdan manfaatdor. Bu yaqin kelajakda o'yinlarni va u orqali ziddiyatlarni kuchaytirib yuboradi. Ammo mustaqilligimiz uchun eng katta xavf baribir Rossiya. Menimcha Rossiyaning to'liq qulashi emas, shunchaki har qanday zaiflashuvi, deylik katta harbiy muvaffaqiyatsizligi Markaziy Osiyoga o'z siyosatini belgilashda ko'proq mustaqillik beradi. Buning teskarisini tasavvur qilish kerak. U Ukrainani bosib oldi yoki uning muhim qismini egalladi deb taxmin qilaylik. Bu Markaziy Osiyo uchun juda yomon bo'lardi, chunki Rossiya Shimoliy Qozog'istonga nisbatan hududiy da'volarni bildirgan. Ukraina bilan sodir bo'lgan voqea Qozog'istonga nisbatan ham sodir bo'lishi mumkin. Ammo Rossiya juda zaiflashsa, bu tahdid yo'qoladi. O'ylaymanki, shunda Markaziy Osiyo ruslar nima derkin, ular qanday munosabati bo'larkin va hokazolarni o'ylamay, o'zi qaror qabul qila oladi. Boshqa tomondan, Markaziy Osiyo mamlakatlari o'rtasida siyosiy va iqtisodiy og'iz birlik yo'q. Agar bu mintaqa davlatlari chegara nazoratini o'rnatmay, iqtisodiy millatchilik siyosatini olib bormay, yagona bozorga birlashganida edi, ular ancha katta bozorlarga ega bo'lib, gullab yashnashi mumkin edi. Buni ehtimol vaqti kelib, mamlakatlar rahbarlari amalga oshirar. Sanksiya masalasi ham Markaziy Osiyo uchun juda og'riqli, chunki Afg'oniston janubdan, Eron janubi g'arbdan, hozir esa Rossiya shimoldan sanksiyalar ostida qolgan. Bundan tashqari, AQSh va Xitoy o'rtasidagi munosabatlar ham yomonlashgan. Markaziy Osiyoda dengizga chiqish imkoni yo'q ekan, savdo qilish uchun qo'shinlar kerak. Aholi kambag'al, iqtisodiy o'sish kerak. Markaziy Osiyo davlatlari sanksiyalarga rioya qilishni istaydi, lekin ular hozir juda og'ir iqtisodiy sharoitda. Mintaqadagi hech bir davlat Rossiyaning Ukrainada muvaffaqiyat qozonishini, bu urushda g'alaba qozonishini istamaydi. Lekin iqtisodiy jihatdan ular juda katta zarar ko'ryapti. Yaqin istiqbolda Qozog'iston va O'zbekiston iqtisodiy dvigatellari iqtisodiy integratsiya va hamkorlik orqali mintaqani ko'tarib, albatta qashshoqlik muammosini hal qilishiga umid qilamiz.